kecha Rustam akam sindidigan voy man qadrdonlarim qadrdonlarim omad kelsandimda sal yiqilsam ortimda sindi uka holim degan voy man voy man aka hollari biz hali sinmadik biz hali sinmadik voyman qadrdonlarim akajon deb oldinda yurgan ortimda fitnalar qilgan o'zini yomonman deb yurgan voyman voyman ukatoylari ukatoylarim o'zini takman deb bilgan jigarini qo'ldan boy bergan manga har doim kulib turgan voyman voyman nasiyachilari biz hali sinmadik biz hali sinmadik voyman qadrdonlarim boylarni izlab yurgan qoshini ingichga tergan yolg'ondan sevaman degan voy voy yaqin toylari ishlarda yurib ketgan yuz o'girib tashlab ketgan mehr oqibatda kechgan voy man malaler biz hali sinmadik biz hali so'nmadik kechaman tugadi degan voy man kirunilari voy kirunilari omad kelsa oldimda sal yiqilsam ortimda sindi polvon bola degan voy man voy man ko'rolmaganlari iloy biz hali sinmadik biz hali so'nmadik voy man ish yurganda kulib turgan boburjonga tegishli boburjonni atrofida bir xilda o'zi hamma odamda ham bo'lsa kerak bunaqasi ish yurganda kulib turgan yo'llar bekilganda ketib qolgan bo'ldi tugadi degan boburjonni aka toylari boburjon hali so'nmadi iloyi so'nmasin boburjon hali so'nmadi voy man qadrdonlarim iloyim hech kim so'nmasin